Davlatimiz rahbarining qishloq xo'jaligida suvni tejaydigan texnologiyalarni joriy etishni yanada jadal tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi doirasida qator ishlar amalga oshirilmoqda. Sirdaryo viloyatidan muxbirimiz xabar beradi. Joriy yilda Sirdaryo viloyatida 12326 gektar maydonda suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish belgilangan. Topshiriq ijrosi yuzasidan Sirdaryo viloyat prokuraturasi tomonidan kunlik nazorat o'rnatilib, bugungi kunga qadar 11660 gektar maydonlarda tomchilatib, 3678 gektar maydonlarda yomg'irlatib hamda 3658 gektar maydonlarda diskret usulidagi suv tejovchi texnologiyalarni joriy etish yuzasidan pudrat shartnomalari tuzilishi ta'minlandi. Jarayonlarni Xovos tumani misolida tahlil qiladigan bo'lsak, bu yil Chambil massividan jami 548 gektar yer maydonidan 341 gektar yer maydoniga tomchilatib sug'orish texnologiyasini joriy etish rejalashtirilgan. Hozirgi kunda qurilish va ko'chat ekishga tayyorgarlik ishlari jadal davom ettirilmoqda. Oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash va bozorlarda narxlarning barqarorligini ta'minlash va suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish maqsadida jami 3141 gektar maydonda suv texnologiyalarini joriy qilgan holda paxta, g'alla va bog'dorchilik yo'nalishida loyihalar amalga oshirish belgilangan. Bog'iston sabz mas'uliyati cheklangan jamiyat xorijiy korxonasi tomonidan loyiha qiymat 6 million dollarlik 441 gektar maydonda bog' va tokzorlar barpo etish belgilangan. Ushbu loyiha amalga oshirilishi natijasida mana shu tumanimizdagi 350 nafar aholi ish bilan ta'minlanishi belgilangan. Mutaxassislarning tahliliga ko'ra, qishloq xo'jaligi uchun mo'ljallangan asosiy yer maydonlarda egatlab sug'orish usulidan ko'ra tomchilatib sug'orishda o'simlik o'sishi uchun maqbul sharoit yaratiladi. Hosildorlik o'rtacha 50-70% ga ortadi. Bu yeran texnologiyasi bo'yicha qurilmoqda. Hozirgi kunda ikki joyimizda ikkita konturda o'rnatilgan. Bu 341 gektar joyga suv beradi. Hozirgi kunda tayyorlash ishlari ketilyapti. Ko'chat ekib bo'lingandan keyin to'liq shlankalar yotqiziladi. Hozirgi kunda sentrda uje o'rnatilish ishlari jarayoni davom etmoqda. Tomchilatib sug'orishda suv va ozuqa moddalar ekinlarning talabiga mos ravishda berilishi natijasida bog' va tokzorlarda o'rtacha hosildorlik 50-60% gacha ko'paysa, paxta, sabzavot kabi bir yillik ekinlarda 80-100% gacha oshadi. Bundan tashqari o'simlikka kerakli suv miqdori beriladi, tashlamaga va filtratsiyaga suv yo'qotilmaydi. Sug'orish texnikasi foydali ish koeffitsiyentini 98% gacha oshirishga imkon yaratadi. Natijada ko'plab yangi ish o'rinlari paydo bo'lib, ishsiz yoshlar va fuqarolarning bandligi ta'minlanadi.